Biz bu videoroligimizda ko'pchilik imizda uchraydigan muammo, ko'rish o'tkirligining pasayishini 100% tiklovchi usul haqida aytib o'tamiz. Yoshimiz o'tgan sayin bizning tanamizda turli xil muammolar, kasalliklar kuzatila boshlaydi. Ayniqsa, ko'rish o'tkirligimizning yomonlashib borishi hech birimizga sir emas. Ko'rish sezgi organi o'z navbatida insonga tashqi dunyoning 90% ma'lumotini onlayn tarzda yetkazib beruvchi va yetarlicha tasavvurga ega bo'lishga zamin yaratuvchi eng asosiy vositalardan biri bo'lib hisoblanadi. To'g'ri, oxirgi 50 yil ichida texnologiya jadal rivojlanishi oqibatida ko'rish o'tkirligi sustlashgan odamlar uchun tashqi olamni borligicha aniq va ravshan ko'rishga ko'maklashuvchi bejirim ko'zoynaklar va kontakt linzalar paydo bo'la boshladi. Ko'zlarda og'riqsiz lazer operatsiyasini o'tkazish oqibatida ko'rish o'tkirligini 100% ga qayta tiklash esa bu sohada bo'lgan mutlaq islohot desak aslo adashmagan bo'lamiz. Ammo bu sohada bo'layotgan yangilanishlarni ko'zoynak va linzalardan foydalanishni xush ko'rmaydiganlar ham oramizda talaygina topilishi odatiy holdir. Har holda tabiiylikka nima yetsin. Biz bu video loyihamizda esa aynan ana shunday odamlar uchun uy sharoitida tayyorlanadigan va xavfsiz ravishda ko'rish o'tkirligini qayta tiklash imkoniyatiga ega bo'lgan ajoyib aralashma retsepti haqida batafsil ma'lumotimizni berib o'tamiz. Bu aralashmani tayyorlash uchun esa bizga 1 stakan suv va juda samarali tarzda qisqa vaqt ichida ko'rish o'tkirligini tiklovchi xususiyatga ega bo'lgan 10 gram shafran ildizlari kerak bo'ladi xolos. Oldiniga biror bir idishga suvni solib qaynatiladi va qaynagan suvga shafran ildizlarini solib yana 1 daqiqa davomida qaynatib olovdan olib tindirib qo'yiladi va tayyor suyuqlikka tabingizga qarab asal qo'shib har kuni yotishdan oldin 1 stakandan iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Bu ajoyib damlamamiz ko'rish o'tkirligini tiklashdan tashqari qonda xolesterin miqdorini kamaytirib, yurak faoliyatini yaxshilaydi, xotirani kuchaytiradi va artrit kasalligini bartaraf qilishda ham samarali ta'sir ko'rsata oladi.